Qadrdonlar, barchaga yaxshi kayfiyat. Navbatdagi obyektimiz Qo'qon shahri, Beshariq tumani adashmasam. Mehnatimizni qadrlab har doimgidek mana bunday qilib bir dona like bosib qo'yasiz. Agar kanalda yangilar bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'ysanglar, qurilish bo'yicha videolarimiz bor. Kanalga kirib ko'rsanglar, ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Xo'sh, agar obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, qani unda videoni boshlasam, video qiziq bo'ladi, albatta videoni oxirigacha ko'ring. Narxlarni ham aytib o'tamiz. Razmerni ham aytamiz. Ko'rib turgan joylar 1.10 razmerda znapaya qo'yapmiz. Boshida ko'rib turgan bo'lsanglar, toshlari bor ekan. O'zimiz ancha-muncha qo'yib, to'g'rilab, mana quyapmiz chiroyli qilib. Qo'ygan yeriga o'zimiz shag'allar tashlab, xudo xohlasa quyib berdik. Balandligi 95 santimetr, salkam 1 metr atrofida qo'ydik. Yonidagi apalavkalari albatta uyni egasini hisobidan bo'ldi. Zinapayani o'zimiz olib boramiz, bo'ldi. Agar yo'q, o'zinglarda shunaqa apalavka bo'lsa olib kelinglar desanglar olib boramiz. Shunaqa tekis apalavkalarni xudo xohlasa pulini o'zinglar berasizlar. Yo'q, o'zimizda bor desanglar u ham bo'laveradi. Gulli zinapayamizni olib boramiz, bo'ldi. Chiroyli qilib qo'yib beramiz. Necha puldan qo'yib berdinglar desangiz, keling gap cho'zib o'tirmayman. Mana ko'rib turibsizlar, bitta baho berib, layklar bilan поддержка qilib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Metrini shu ko'rib turgan joylar metrini 400 ming so'mdan qo'yib berdik. Salkam 1 metrda 400 ming so'mdan. Agar balandroq bo'ladigan bo'lsa, shunga qarab narx ham ko'tariladi. Biz metrga qo'yamiz. O'sha zinapayani birinchi bosgan zinapayalardan boshlab, o'sha tugagan joyigacha metrga uramiz. Balandligi o'sha 80 santimetrni 350 ming atrofida qo'yib beramiz. 400 minggacha. Xo'sh, narxini aytdim. Mana ko'rib turibsizlar, yon boshini ko'ryapsiz. Juda ham sifatli chiqqan mana. Mana o'zinglar ko'rib bitta baho berib, like bosib qo'yasizlar albatta. Juda ham chiroyli chiqdi. Xo'sh, qiziqqanlar bo'lsa ekrandagi raqamlarga bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab Andijon, Farg'ona, Namangan, Qo'qondan ham bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Borib xudo xohlasa chiroyli qilib, xizmatlar bo'lsa xudo xohlasa bitkazib beramiz. Niyat qilganlar bo'lsa, zinapaya quydiraman deb niyat qilib yurganlar bo'lsa, albatta bemalol ekrandagi raqamlarga murojaat qilishinglar mumkin. Savollar bo'lsa albatta kommentariyada yozib qoldirishinglar mumkin bo'ladi. Xo'sh, barcha narsani aytdim deb o'ylayman. Mana yana bir narsani aytib o'tish lozim deb bildim. Shu ko'rib turgan joylar общий metriga 20 metr joyda qo'yib berdik. Agar viloyatlardan qo'ng'iroq qilsanglar, uzoqroq joydan bo'lsa, Namangan, Farg'ona, Andijon bo'ladigan bo'lsa, albatta uzoqroq, ko'proq joy bo'lsa boramiz. Shuni ham aytib qo'ygan yaxshi deb o'yladim. 20 metr bo'lsa, eng kami 20 metr joy bo'lsa qo'yib beramiz. Sababi yo'l kira bor, o'zinglar bilasizlar. O'zgarish chiqimi bor, bordi keldisi. O'shani hisobiga qoplamaydi bizni. O'shani hisobga olib qo'yasizlar. 20 metr atrofida bo'lsa albatta borib qo'yib beramiz. Andijon, Farg'ona, Namangan, bemalol Qo'qondan murojaat qilishinglar mumkin bo'ladi. Xudo xohlasa mana ishimiz tugadi, yakunladik. Albatta ish yoqdi deganlar bir dona like bosib qo'yasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zinglarda ehtiyot qilinglar. Navbatdagi obyektda xudo xohlasa ko'rishguncha.